Shu o'g'ilchani og'ziga bir yaxshilab tupurib bersangiz, sizga o'xshab bir katta lavozimda ishlarmidi, Erali Tursunovich? Qanday bo'larkan endi u? Bexijolat, siz xijolat bo'lmang. Mayli, bir chetroqqa o'taylikchi. Bo'ldi. Rahmat, ustoz. Qanday bo'ldi, o'g'lim? Zo'r, dada, qaymoqdek ketdi. Молодец, rahmat, Erali. Ustoz, rahmat. Dada, man bilmagandim. Yo'q, результат qanday bo'ldi endi? Zo'r bo'ldi. Siz tuflagandan keyin o'g'lim katta lavozimga ishga kirdi. Ha, endi man tuflagandan keyin shunday bo'ladi-da. Dard bo'ladi, balo bo'ladi. Pora bilan ushaldi o'g'lim. Qanaqa tuflagan deysiz? Sal qish tuflabman-da unda. Hayot meni yosh deb o'ylama. Bilaman, ko'rganman dardu g'am, alamu tashvish. Shu yoshni ko'radigan kun ham bor ekan-ku. Bolam. Dada. Nega hayot berildi bo'lmasa gar hamma bir biriga to'siq? Yur, tuflatishga zo'r odam topdim, yur. Qayerga yana? Yur, yur, zo'r odam topdim. Ye, assalomu alaykum, janob Rasulov. Va alaykum assalom. Ustoz, assalomu alaykum. Janob Rasulov, shu o'g'ilchani og'ziga bitta moshina qilib tuflab bering, sizga o'xshagan qo'shiqchi bo'lsin. Qalay bo'larkan endi, og'zi tupurish sal noto'g'ri emasmi? Yo, чётко bo'ladi, sizniki чётко bo'ladi. Bo'ldi. Bo'lmasam Moshinada tuflaysiz? Ha, ko'chada tuflamaymiz-ku, mashinada tuflab qolamiz. Tuflang. Harakatdan to'xtamayman, otajon. Zo'rlaridan zo'r bo'laman, otajon. E, bir man bo'lmaysiz, bolajon. Bo'laman. Bo'lmaysan, jalsalon. Ukajon, shu o'g'limni og'izchasiga bitta tuflab bering, sizga o'xshab ingliz tilini o'rganib, bir o'qishga kirib ketsin, ha. Aka, bizni Cambridge o'quv markazimizda og'izga tuflanmaydi, lekin ingliz tilini mukammal o'rgatamiz. Sababi bizda dars jarayonlari va imtihonlar xalqaro Buyuk Britaniya tizimi asosida yo'lga qo'yilgan. Bizni sertifikat bilan Сингапурский, Turin, PDP va boshqa universitetlarga ingliz tili imtihonlarisiz qabul qilinadi. Zo'r-ku. Mana, dada, og'ziga tuflamasdan ham odam bo'lsa bo'larkan-ku. Bola, ishim bor edi. Rahmat, rahmat. Ahad Qayyum, bitta. Nima bitta? Bitta. Yo, bitta tuflataylik, zo'r bo'ladi, yur, yur. Yo, yo, yo. Uniki ham tabarruk. Yo, yo. Yur.